Tushiring. Tushiring, aka, buni pastda olamiz. Jahl ekan. Namangan shahrida Usta Tom markazini sizlarga ko'rsatmoqchiman. Tom va потолок qismlarini 0 dan 100 gacha 15 yil, 20 yil garantiyasi bilan inshaalloh чётко qilib bitkazib beramiz. Bizning zavodda Rossiya, Xitoy, Samarqand va Toshkent ishlab chiqarilgan eng zamonaviy tunkalar har xil qalinlikdagilari bor. Bizni tanlashingiz uchun sabablarni keltirib o'taman. Bizda sifat va tezlik, eng sifatli tunka mahsulotlari, bizda uzoq yillik tajribaga ega, o'zini ishini professional ustalari uyingizga borib, tom qismidagi barcha xizmatlarni 100% 15 yil, 20 yil garantiyasi bilan bitkazib beramiz. Inshaalloh sizni albatta xursand qilamiz. Video yo'qolib qolmasligi uchun сохранить qilib, tezlikka va sifatga qiziqadigan tanishlarga jo'natib qo'yamiz. Hozirgacha bizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying, chunki bir kun kelib chiroyli uy qurganingizda tom xizmatlari albatta kerak bo'ladi.